ona o'z bolasini biron bir muammo yoki simptomga davo qilish uchun tibbiy muassasaga olib keladi. Lekin aniq ko'rinib turgan mavjud muammo yoki simptomning o'zgagina qarab bolaning ahvoli baholanadigan bo'lsa, kasallikning boshqa belgilarini sezmay qolish mumkin ekan. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Salomatlik saboqlari ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Bolada pnevmoniya, diareya, isitmalik kasallik, faringit, qizamiq yoki oziqlanishining buzilishi kabi kasalliklar davo qilinmasdan qolib ketadigan bo'lsa, bu kasalliklar yosh go'daklarning o'limiga yoki nogiron bo'lib qolishiga sabab bo'lishi mumkin ekan. Mazkur kasalliklarning o'z vaqtida aniqlanishi va to'g'ri davolanishi g'oyat muhim. Ayniqsa kichik yoshdagi bolalarda ko'p uchraydigan zotiljam, ya'ni pnevmoniya kasalligining o'zidan ham asoratlari jiddiy hisoblanadi. Xo'sh, biz bu haqda nimalarni bilishimiz zarur? Umuman, pnevmoniya belgilari deyarli o'xshash bo'lgan gripp yoki anginadan qanday farqlanadi? Mana shu savollarga javob topish uchun bugun studiyamizga tuman ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasi bolalar pulmonolog shifokori Feruza Shamradovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Feruza opa, sizga birinchi savolim mana shu zotiljam kasalligining xavfli ekanligini, ayniqsa bolalarda bu kasallikning xavfli kechishi haqida hozirgina aytib o'tdim. Endi mana shu pnevmoniya kasalligining belgilari va uning qanday kasallik ekanligi haqida ma'lumot bersangiz. Pnevmoniya kasalligi bu o'pka to'qimasining yallig'lanish kasalligi bo'lib, organizmda havo va modda almashinuvining keskin buzilishiga olib keluvchi kasallik hisoblanadi. Pnevmoniya kasalligini keltirib chiqaruvchi bakteriyalar, viruslar va zamburug'lar hisoblanadi. Bu mikroorganizmlar organizmga bronxogen yo'l bilan, ya'ni nafas yo'llari orqali, limfogen yo'l bilan, limfa suyuqligi orqali va gematogen yo'l bilan, qon orqali organizmga mikroorganizmlar kiradi. Mikroorganizmlar organizmga kirgandan keyin o'pka to'qimasiga o'tib, u yerda o'pkada yallig'lanish o'choqlarini hosil qiladi. Yallig'lanish o'choqlari hosil bo'lgandan keyin alveolalarda, atinuslarda yallig'lanish suyuqliklari paydo bo'ladi. Bu o'z navbatida nafas yo'llarining tarayishiga, suyuqliklar bilan va organizmda nafas yo'llaridan havo o'tishining keskin pasayishiga olib keladi. Biz bilamizki, o'pka organizmda kislorod bilan ta'minlab, butun hayotiy jarayonlarni boshqaruvchi organ hisoblanadi. Havo yo'llarining tarayishi natijasida organizmda kislorod tanqisligi yuzaga keladi. Bu gipoksemiya holati deb aytiladi. Gipoksemiya bo'lgandan keyin organizmda gaz almashinuvi buzilgandan keyin karbonat angidrid gazi ko'payib ketadi va bu organizmni o'zining zaharlanishiga, markaziy nerv tizimasining zaharlanishiga, chuqur modda almashinuvining buzilishiga va hayotiy jarayonlarning keskin buzilishiga olib keladi. Pnevmoniya kasalligi yuzaga kelgan paytda organizmda, ayniqsa bolalarda og'irroq kechadi. Organizmda yo'tal bolada tana haroratining ko'tarilishi, nafas qisishi, nafas olishining qiyinlashuvi, kichik yoshdagi bolalarda ema olmaslik yoki onasini emishga qiynalishi, hansirash, bezovtalik, ishtaha pasayishi kabi belgilar bilan namoyon bo'ladi. Feruza opa, siz hozir pnevmoniya kasalligining bolalarda qiyin kechishi haqida aytib o'tdingiz. Aytingchi, nima uchun bu aynan bolalarda qiyin kechadi? Zotiljam kasalligi bolalarda qiyin kechishining asosiy sabablaridan biri bola organizmidagi nafas yo'llarining o'ziga xos anatomofiziologik tuzilishga ega ekanligidadir. Nafas a'zolari bolalarda nafas yo'llari tor, shilliq
qavatlari qon tomirlariga boy bo'ladi. O'pkada elastik to'qima kam rivojlangan bo'ladi va bu o'z navbatida yig'ilib qolgan balg'am yoki suyuqliklarning chiqib ketishiga to'sqinlik qiladi. Shu sababli bolalarda nafas qisishi, ya'ni buni obstruksiya holati deb aytamiz, bu og'irlashishga, kasallikning og'ir kechishiga sabab bo'ladi. Bundan tashqari bola organizmida tug'ilgandan keyin ham nafas yo'llari rivojlanishda hali o'pka davom etadi. Ayniqsa chala tug'ilgan bolalarda pnevmoniya kasalligi og'ir kechadi, chunki o'pkaning rivojlanishi bola tug'ilgandan keyin ham 4-6 hafta davomida davom etadi. Shuning uchun bolalarda juda ham bu kasallikni xavfli kasallik deb hisoblayman. Hamda bu kasallik yana chaqaloqlarda o'ziga xos xususiyatlardan biri kasallikda yo'tal hamda tana haroratining ko'tarilishi kam kuzatiladi. Bu aynan shu narsaning o'zi ota-onalarning shifokorlarga murojaat qilishini kechikishiga sabab bo'ladi va bu kasallikning og'irlashtirib bizga olib kelishiga ham sabab bo'ladi. Chunki bolalarda yo'tal va termoregulyatsiya markazlarining to'liq rivojlanmaganligi uchun 4 oygacha bo'lgan chaqaloqlarda yo'tal tana haroratining ko'tarilishi kamroq bo'ladi. Lekin bu bolalarda hansirash, ko'krak mushaklarining tortilib nafas olishi, emolmaslik, og'iz burun atrofida ko'karish kabi belgilar bo'ladi. Bu belgilarga albatta e'tibor qilib, tana haroratining ko'tarilishini yoki yo'tal kuchayishini kutib o'tirmasdan shifokorga murojaat qilishlari lozim deb o'ylayman. Zotiljam kasalligi salqin kirib kelishi bilan salqin havoda ko'payishi ko'proq uchraydi. Mana shu kasallikning issiq mavsumga ham aloqasi bormi? Grippga qanday bog'liqlik jihatlari bor? Ko'pincha zotiljam kasalligi, to'g'ri aytdingiz, havo haroratining keskin pasaygan vaqtlarda faollashadi, ko'proq uchraydi. Lekin issiq iqlim sharoitida ham zotiljam kasalligi yuzaga kelishi mumkin. Ayniqsa yaxna ichimliklar ichamiz mana issiq sharoitlarda yoki sovuq dushlar qabul qilib yoki kondensator xonalarda ko'proq qolib ketish natijasi ham pnevmoniya kasalligi albatta kelib chiqishi mumkin. Bundan tashqari, mana hozir savol berdingiz, grippga qanday bog'liqligi bor deb. Gripp kasalligiga bog'liqligi albatta bor. O'tkir respirator kasalliklar yoki gripp, har qanday virusli kasallik organizmga kirgandan keyin viruslar nafas yo'llaridagi epiteliy hujayralarni zararlaydi. Bu zararlanish natijasida tashqi organizmdan mikroorganizmlarning o'pkaga o'tishini uchun darvoza vazifasini bajaruvchi barier funksiyalari buziladi. Natijada o'zlarimizda ham shartli patogen mikroorganizmlar bo'ladi. Bizda shu virus tufayli, gripp virusi zararlanishi tufayli shu mikroorganizmlar ham faollashib, o'zimizda ham pnevmoniya kasalligini keltirib chiqarishi mumkin. Gripp kasalligida biz ko'pincha endi farqli tomonlari ham bo'ladi. Grippda asosan yoki yuqori nafas yo'llarida shamollashi, burun bitishi, tumov, tomoqda og'riq va quruq yo'tal virusli kasalliklarga ko'proq xos bo'ladi. O'pkada yallig'lanish kasalligi yoki zotiljam kasalligi bo'lsa, ko'pincha bu yo'tal o'pkadan chiqadi, ham nam va balg'amli yo'tal bo'ladi. Ham og'irroq kechadi grippga qaraganda, pnevmoniya og'irroq kechadi. Bemor odamda bu kasallik qanday aniqlanadi? Kasallik albatta mana hozir aytib o'tdik, yo'tal, hansirash, tana haroratining ko'tarilishi, bo'g'imlarda butun organizmda og'riq bo'lishi mumkin. Kichik yoshdagi bolalarda nafasning tezlashuvi, ko'krak mushaklarining ishtirok etishi nafas olishda, emolmaslik kabi belgilar bilan kuzatiladi. Bu subyektiv belgilar deb aytamiz. Albatta shifokor ko'rigidan o'tkaziladi. Shifokor ko'rigidan o'tkazilganda uni o'pkalari hammasi eshitib ko'riladi. Umumiy belgilari ko'riladi hamda qo'shimcha tekshirish usullari qo'llaniladi. Shifokorga murojaat qilgandan keyin bularda umumiy qon tahlillari va ko'krak qafasining rentgen tekshiruvlaridan o'tkaziladi. Agar zarurat tug'ilgan paytlarda kompyuter tekshirishlaridan ham o'tkazib, bemorga tashxis qo'yiladi va davolash shu tashxis asosida kasallikning og'ir yoki yengilligiga qarab olib boriladi. Bu kasallik shifoxonada davolanishi kerakmi yoki ambulator sharoitda ham davolansa bo'ladimi?
Albatta kasallikning davolanishi, qayerda davolanishi bu o'pka to'qimasining qanchalik zararlanishiga bog'liq bo'ladi. Umumiy shifokor tekshiruvlardan o'tkazilgandan keyin kasallikning umumiy holatini, ahvolini hisobga olgan holda shifokor nazorati ostida albatta kasallik yengil kechgan paytlarda yoki katta yoshdagi odamlar bo'lsa, bular ambulator sharoitda ham davolansa bo'ladi. Lekin chaqaloqlar, 1 yoshgacha bo'lgan odam bolalarda hamda 60 yoshdan oshgan keksalar albatta og'ir kechgan paytlarda shifoxona sharoitida davolangan maqsadga muvofiq bo'lar edi. Agar ambulator sharoitida davolangan taqdirda ham u mahalla shifokorining nazorati ostida buyurilgan tavsiyalar nazorat ostida olib borilishi kerak. Bu kasallikka davo choralari qo'llanilgandan keyin, bemor sog'ayib ketganidan keyin takroran xastalanish mumkinmi? Bu zotiljam kasalligi bilan takroran xastalanish asosan davo choralarining oxirigacha yetkazilmagan holatlarda yoki rejim buzilgan paytlarda, to'liq davo muolajalarini yetarlicha olmagan paytlarda bo'lishi mumkin. Ba'zan bizda shunday bo'ladiki, yo'talda tana haroratining pasayishi bilan organizmda to'liq davolanish hali yuzaga kelmaydi. Lekin bizda shu davolanib bo'ldim, endi yaxshiman, tuzaldim deb o'ylashadi va bu ko'pincha o'pkaning surunkali kasalliklarga yoki takroran zotiljam bilan kasallanish holatlariga olib kelishi mumkin. Feruza opa, pnevmoniya kasalligining profilaktikasi va uni oldini olish chora-tadbirlari haqida ham batafsil ma'lumot berib o'tsangiz. Albatta, har bir kasallikni davolashdan ko'ra uni oldini olgan ma'qul. Shuning uchun men fursatdan foydalanib aytmoqchimanki, hurmatli ota-onalardan iltimos qilmoqchiman. Har bir bola tug'ilgandan keyin 6 oygacha istisnosiz ko'krak suti bilan oziqlantirish lozim. Chunki ona suti shunday bir bebaho ne'matki, uning tarkibidagi oqsillar, immunoglobulinlar hech qanday oziqada topib bo'lmaydi va bu bolalarni har qanday yuqumli kasalliklardan asraydi. Shuning uchun birinchi navbatda bolaning oziqlanishiga alohida ahamiyat berishlarini so'rab qolardim. Ikkinchidan, mana kasallik bolalarda tug'ilgandan keyin raxit, kamqonlik kasalliklari uchrab turadi. Bularga ham biz be'tibor bo'lamiz. Ko'pincha bu kasalliklar ham organizmning kasalliklarga qarshi kurashish qobiliyatining pasayishiga olib keladi va bu bolalarda shamollash, zotiljam va boshqa kasalliklar og'ir ko'rinishlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun bu kasalliklarni ham o'z vaqtida aniqlanishi maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bundan tashqari yana asosan ovqatlanish rejimiga, bolaning dam olish rejimiga qat'iy rioya qilish kerak. Hamda xonadon gigiyenasiga rioya qilishlarini so'rab qolaman. Ham bundan tashqari mana hozir atrof muhitning ifloslanishi yoki oilasida chekuvchilarning bo'lishi bu bola uchun nafas yo'llari kasalliklarga ko'proq mayl qilib qo'yadi bu narsa bolalarni. Shuning uchun uyda shu narsalarga katta e'tibor berishlari maqsadga muvofiq bo'lar edi. Bundan tashqari mana hozir pnevmokokli vaksinamiz bor. Bu 2015-yildan beri bolalarda milliy emlash kalendariga o'tkazilgan. Bola 2 oyligida, 3 oyligida va 1 yoshda pnevmokokli vaksina bilan emlanadi. Har qanday sog'lom bola albatta shifokor ko'rigidan o'tkaziladi va pnevmokokli vaksinaga emlashga mumkin bo'lsa, bu emlash ishlari olib boriladi. Pnevmokokli vaksinamiz bu asosan nafaqat pnevmokokli pnevmoniyadan, balki pnevmokok chaqiradigan meningit, ya'ni miya qavatlarining yallig'lanishi, pnevmokokli quloq yallig'lanishlari yoki boshqa kasalliklardan ham asrashda juda katta ahamiyatga ega. Shuning uchun ota-onalardan iltimos qilardimki, bolalarning sog'lig'iga e'tibor berib, kundalik rejimiga, dam olish, ovqatlanish rejimiga rioya qilsa, o'z vaqtida emlash ishlarini olib borsa, pnevmoniya kasalligidan bolalarimizni asragan bo'lamiz hamda bolalarimizdagi o'lim ko'rsatkichlarining keskin pasayishiga o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Rahmat Feruza opa, sizga mazmunli suhbatingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'ling. O'ylaymizki, ota-onalar sizning suhbatingizdan o'ziga kerakli tavsiyalarni ola oldilar. Agar farzandingizda kechayotgan kasalliklar turini aniq bilmasangiz yoki bunga shubha qilayotgan bo'lsangiz, albatta shifokorga murojaat qiling.
asla o'z bilganingizcha davo choralarini qo'llamang. Zero salomatlik har bir inson uchun eng muhim boylik hisoblanadi. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.